Nefçi olimpik oq libosini tanlagan bugungi bahs uchun. Jasur Jaloliddinov olimpik jamoasi sardori Lutfulla To'rayev bilan iliq so'rashmoqda. Ular birgalikda bunyodkor safida o'ynashgan aka-ukadek bo'lib qolishgan va mana shunday yaxshi kayfiyatda ular bir-biriga o'yindan oldin omad tilashmoqda. Birgalikda harakat qilganlar bor, bir-birini taniydiganlar bor. Durang o'ynagani jamoani zarariga ishlab bermoqda. Jaloliddinov esa olimpik sardori. Hakamlar guruhi Avazbek Abdullayev va Amal Sultanov qanot hakamlari, 4-chi hakam Xushnudbek Suyunboyev, var hakami Ibrohim Ismoilov, avar Ziyodulla Abdurrahmonov hisoblanadi. Qudrat Madraimov komissar, Alik Dachev nazoratchi. Shu rasmiylar ishlaydi bugungi bahsda. G'ofurov, Ubaydullayev himoya markazida, G'ulomov va G'ofurov qanotlarda, To'rayev, Musayev, G'ulomov bu yarim himoya, Jaloliddinov yarim himoya uchligi, hujum uchligi esa Esanov. Ma'lumot berib o'tamiz. Balkim o'zingiz ham o'qigandirsiz murabbiyning fikrlarini. O'yin boshlandi. Olimpikdan birinchi hujum, oldingi chiziqqa pas. Himoyachilar to'pni qaytarishmoqda. Sardor aynan To'rayevning pasi hozir aniq ketmoqda. Yana Lutfulla to'pni qabul qilib kun kelib qaytsa ham ajablanmayman murabbiy sifatida. Hozir qo'pollik ishlatilyapti. Hujumda faol sariq, juda erta sariq. Nikabadze 2-chi daqiqada sariq olmoqda. Osh, qo'pollik sariqqa tortarmidi? Bizga takroran namoyish etib beriladi. Ko'rib olamiz. Ha, oyoqdan bosayapti. Nikabadze o'zi ham. Mana. To'pni saqlab turibdi. Va unga nisbatan qo'pollik ishlatildi. Navbatdagi jarima zarbasi qanotga yaqin bo'lgan hudud. Rahimjonov turtib yuborgan ekan raqib. Yaxshi imkoniyat, to'p ko'tarildi, bosh bilan zarba bormi? Hujumni davom ettirish imkoniyati bor. Jarima maydoni ichida palapartishlik zarba ham ko'rdik. Fozil Musayev. Yo'q, Arabuli to'pni tepayapti. Takroran ko'ramiz. Oyundan tashqari holat yo'qmi? Yo'q edi. Himoyachi bilan bir chiziqda joy olgandi. Mana Mirzohid G'ofurov to'pni jamoadoshiga yetkazib beryapti. Endi himoyachi ham qarshilik ko'rsatdi. Rahim. Vitaliy Levchenko bilan uzoq muddatli shartnoma imzolangan. Hozir Nefchi himoyasida ochiq hududlar yuzaga keldi. Lekin uch markaziy himoyachi xatoni bartaraf etgandek edi. Uzoqdan yo'llangan zarba! Jasur Jaloliddinov qabul qildi va darhol tepmoqda. Akbar To'rayev sakradi. Darvoqa. Paxtakor Nefchi, Paxtakor Nasaf uchrashuv. Chiroyli harakat Jasur Jaloliddinovdan. Va keyin qo'pollik ishlatilyapti. Sariq ham bo'lishi mumkin hozir. Said Azamat Mirsaidovga sariq. Sariq kartochkalar bo'yicha hisob tenglashdi. 1-1. Nasaf jamoasining ma'lumoti ham yetkazildi adashmasam stadionga. Hozir mehmonlarning hujumali Shirodilovdan zarba va darvozabon Akbar To'rayev to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yubormoqda. 35-chi daqiqada xavfli vaziyat. Nefchi darvozasi yonida Alisher Odilov yaqinlashdi va tepdi. Taqib ostida edi. Musayev ham xalaqit bergan. Yo'q, bu 20-chi raqamdagi Anvarjon G'ofurov. Bo'lmayapti, mana bu tarkibga asosiyda tushdi u. Oqda Nefchida yaxshi imkoniyat, to'p yetkazildi. Zarba ham yo'llanyapti.
Yana Nika Badze, yana Georgi ve yana noaniqlik. Yaxshi ochildi aslında hücumçı. Himoyachidan qocha yaptı. Aynan u turgan nuqtaga top yetkazilmoqda. Juda bir qalqis vaziyat bo'lmadi, takroran baribir namoyish etilmoqda. Mana endi jarima maydoniga yuqoridan pas, zarba bormi? Zarba bor! Xavfli ekan Ibrohim Ibragimov. Darvoza bombali bir yo'nalishni Hamidulla Abdunabiyev topunu egallab darhol oldinga yetkazib bermoqda. Mana buchi, buchi fol deb baholanyapti. Sariq ham bo'lishi mumkin. Muhsinjon Ubaydullayevga sariq. Hop, mana bu vaziyatni ko'raylik hali. VAR ham aralash mumkin. Qanchalik ushlab qoldi? Yaqqol vaziyat bo'lmasa yo'q. Qarini bosh murabbiy maydonga tushirishi mumkin. Hozir To'rayevga nisbatan keskinroq harakat butsining tak qismi bilan chiqib kelyapti Ibrohim Ibragimov va unga ham sariq ko'rsatmoqda bosh hakam. Olimpikda Shukron Yo'ldoshev darvozada zaxirada turibdi. Darvoza bombor zaxirada 4 odam Farruxbek mana bunday tarzda topni yetkazib beryapti. Hech kim qarshilik ko'rsatmadi. Shun oyoqni ham qayirib oladigan harakat bo'lmadi aslida. Balkim oldindan jarohat bo'lishi mumkin. 2023-yil keldi. Ancha tajribali o'yinchi hozir imkoniyat bor. Hop, top qo'lga tegdimi? Hakamga bosim. O'yinni davom ettirish kerakligini ko'rsatmoqda. Hali ruxsat bermayapti, demak VAR-ga murojaat qilinadi. Mana e'tibor qarating, bizga ham namoyish etib berilyapti. Juda murakkab holat. Hozirgi kadrning o'zi ko'rsatib bermoqda. Murakkablik darajasini. Endi bilmadim, hozir barchasi bosh hakamning mas'uliyatiga bog'liq. O'yin davom etish ehtimoli yo'q. Penalti. Penalti belgilanyapti Olimpik darvozasi tomon 76 daqiqada. 7 daqiqa. To'rayev yaqinlashmoqda. Zarba noaniq, noaniq zarba. Ya Lutfulla To'rayev o'xshamadi. Mayapti. Mana o'yinga tashladi, chapga tashladi. Keyin to'pni balandga qarab tepib yubordi. Darvozabonni chalg'it. So'nggi vaziyat bizga takroran namoyish etilyapti. Ham fol bor edi. Anvarjon ortdan oynadı. Afurov jarima zarbası. Mana endi Jaloliddinov top yonida yetkazib bermoqda. Zarba! Gol! Alisher Odilov. Neftchini emas. Alisher Odilov zo'r oynadı. Jaloliddinovdan assist. Topni qabul qilmoqda. VAR tekshirarmikan? Rahimjonovning mana bu harakatini qo'l bilan turtib yuborishini. Jarima zarbasi, Neftchida imkoniyat bor. Jarima maydoniga to'p yetkazilyapti, darvozabon qaytardi, kurash davom etadi. Offside. Offside bor Ulug'bek Hoshimovda. Sakson 4-chi daqiqa o'tib boryapti. Mana to'xtalish, darvoza. Oldingi chiziqqa pas, yuqoridan to'p yetkazildi. Mirzohid G'ofurov hujum markazida paydo bo'ldi, lekin to'pni qabul qila olmayapti. Pasga e'tibor qarating, barchasi joyida, o'yindan tashqari holat yo'q edi.
ulgurmadı. Mirzohid Zatilla Abdullayevdan zarba uzoqdan noaniq. Yok, Abdunabiyev turish kerak. Mana endi markazda ham Faruqbek Muxtorov yotib olgan. Va hakam final uchtagini chaldi. 0-1. Neftchi o'z maydonida Olimpik imkoniyatini boy berib qo'ymoqda. Alisher Odilov yagona gol muallifi. Biroz oldin esa Lutfulla To'rayev penaltidan to'p kirita olmadi. Olimpik raqibning mana shu xatosidan foydalanyapti To'rayev anti-qahramon. Qahramon esa Alisher Odilov. Qadrli do'stlar, shu nuqtada reportajimizga yakun yasaymiz. Oxirgacha tasvirchimiz Lutfulla To'rayevni kuzatmoqda. U maydonni bugun boshi egik holda tark etyapti.